Qibray tumanida Polvonota o'zalib turibmiz. Qibray tumani Yonariq mahalla joylashgan. Mana obodontirishga nima pul oladi, oylik oladi. Mana bundan olsa, chiroyli o'rib qo'ysa mumkin, tepalarni chiroq qo'ygan. Mana tursin ko'klari. Mana mozor tepasidan o'rib qo'ysa bo'ladi, oylik olishadi mana shular mana. Qandoq bo'ldi endi? Qanaqa vijdon bilan oylik oladi, mozorga oylik oladida, o'lgandan oylik oladi mana prezidentimiz qancha mablag' ajratib qo'ydi mozorlarni obod qilishga. Bular bu yoqqa berish o'rniga, oylik berish o'rniga o'zi yeb yotibdi. Haqiqatda obodonchilarni ha bo'lmaydi endi, dushman ortsa orttirsin, man haq gapiraman. Bu bo'tni yegandan ko'ra, anaqa deydiyu, bir narsa yegin deydiyu. Buni yegandan ko'ra, mozorga yegandan ko'ra tozalab qo'yiladi. Mana mard anaqalar obodonchi qancha ishlayapti odamlar. O'shani haqini to'laring, becha sariq kiyim kiyib ko'chalarni tozalashyapti, u yoqqa baraka mozorlarni tozalayapti. Tam ishxonaga olib qo'yganda ularni oyligini mana shu olib yotdi. Va bularni доказательство bor-ku, tuhmat emas. Man o'zim obodon ishlaganman. O Lenin maydon ishlaganman. Mustaqillikda ishlaganman. O'sha yerda baribir yemaydigan odamni o'zi yo'q, to'g'ri, to'g'ri-yu. O'sha domlalar ichida ham yeydigani bor, muttahamlari bor. Hop, shopirlar ichida hamma ichida borda, militsion ichida ham bor. Buni xafa bo'ladigan joyi yo'q. Tozasi ham bor. Toza uchun boshqa toza odamlarni iflos chiqarish kerak emasda. Mana shu yerda hamma mozorga dog' tushiradi. Mana o'tirib qo'yishga, ishga olib qo'yishganda qorovul, hop, Go'rkov yo'q deydi, Go'rkov tavba qil, Go'rkov anaqasi shtat yo'q deydi. Qorovullarni tozalashni olib qo'ygan, toza hech ish qilmabdi mana. Qarang, voy bu. Mana biz ekologdan keldik. Qani ekologiya bitta foyda tomoni yo'qda. Biz yetamiz hadi. Nima qilsa biz kurashtiramiz. Mana shular mana. Daraxtlarni kesib bo'lsa, birinchi o'rinda kesib sotishadi o'tin qilib. Lekin ular yopishib ketishadi. Tepadagi yeydi, bir-biriga ozod turar ekan bular qurib ketganlar. Shuni bilib qoldik. Shuning uchun u yoqda bizga qilyapti. O'zini odamni himoya qilmoqchi bo'ladi. Ya qilolmaysan. Yegan odam erta ichishadi. Prezident bitta hammani bir tekisdan qilaman korrupsiyalar. Mana bu daraxt ham o'rtasini quritib qo'yishibdi. Yo'q qo'yishibdi-da, buni 40 sotib o'zganda. E'tibor beringlar ularga mana.